Qur'onda butun koinotni titratgan bir shartnoma bor. Osmon unga imzo chekishni rad etdi. Yer uni rad etdi. Tog'lar uni rad etdi. Lekin siz unga imzo chekdingiz. Insoniyat yaratilishidan avval Alloh o'zining eng buyuk maxluqotlariga maxsus bir topshiriqni taklif qildi. U buni osmonlarga, yerga va haybatli, qadimiy, qilt etmas tog'larga taklif qildi. Alloh bu lahzani Ahzob surasida shunday muhrlagan: "Biz bu omonatni osmonlarga, yerga va tog'larga taklif qildik. Ular buni yuklanishdan bosh tortdilar va undan qo'rqdilar. Ular osiy bo'lganlari uchun rad etishmadi. Ular bu imtihondan o'ta olmaslikdan, uning mas'uliyatidan dahshatga tushishdi. So'ngra siz keldingiz, inson, kichik va mo'rt inson. Xo'sh, bu omonat nima? Bu shunchaki qoidalar yoki majburiyatlar emas. Bu erkin iroda, tanlash qobiliyati, itoatsizlik qilish imkoniyati. Quyosh yonadi, chunki u bunga majbur. Tog' qad rostlab turadi, chunki u bunga majbur. Farishtalar itoat qiladi, chunki ular bunga majbur. Ular buyruq bilan harakat qilishadi, siz esa qaror bilan. Hayot nega bunchalik og'ir tuyulishining sababi ham shu. Bezovtalik va xavotirning sababi ham shu. Har safar nafsingiz bilan kurashganingizda, har safar oson yo'lni emas, haqiqatni tanlaganingizda, charchagan bo'lsangiz ham namozga turganingizda, siz o'sha shartnomaning yukini his qilasiz. Siz tavakkalni tanladingiz. Siz Allohni majburiyatdan emas, o'z ixtiyoringiz bilan sevish imkoniyatini tanladingiz.